psixiatriyadagi shifrlar har bitta shifr bitta -di diagnoz bugun f qirq uch og'ir stress va adaptatsiyani beyilishi haqida gaplashamiz men zeroz ahmedovaman psixiatr psixoterapevt va psixologman psixomed klinikasi rahbari sifatida mana shu auditoriyaga ommaga qanaqa uh, shaxs buzilishlari yoki uh, og'ir holatlar borki uh, siz azizlarim yaxshi yashashlaringiz uchun nimalar qilish kerak degan savollarga javob beramiz adaptativ buzilish uh, psixik buzilishlarni bir turi bo'lib og'ir travma og'ir psixologik travmalar uh, stress sirlar I... og'ir stress ta'sirida ı... paydo bo'ladigan holatdir ı... masalan ı... ı... og'ir stressga nima kiradi uzoq davom etgan konfliktlar yoki qisqa davom etgan ammo juda ham og'ir konflikt ishda uyda birdaniga arterial давленияni ko'tarilib ketib possible... o'sha insonni hayotiga zararli voqea bo'lib qolishi kuyish yuzni kuyishi yuzni qiyshayishi saхар qand kasalligi spid kasalligi tuberkulez bursulloz oyoq sinishi kabi og'ir diagnozlarni paydo bo'lishi qaysi bir organlarni yarmini olib tashlash soch to'kilib qolishi e, kal bo'lib qolish aytaylik farzand yo'qotish kasalliklar oqibatida Uh, yoki uh, avariyalar oqibatida uh, cho'roq bo'lib qolish xastalik bo'lib qolish uh, virkozni og'iz tashlash kabi judayam og'ir psixologik uh, travmalar oqibatida uh, endi shu insonlar shu insonlar yangi holatiga yangi o'zidagi uh, holatga moslasha olmaydilar va moslasha olmaslikdagi konfliktlar o'zi bilan konflikt sog'ligi bilan o'zini qabul qila olmasligi bilan jamiyat bilan yangi o'zligini paydo qil olmasligi bilan paydo bo'lgan adaptativ buzilishlar deb aytaladi adaptativ buzilish depressiyadan farqi bor albatta bu adaptativ buzilishda aytaylik albatta psixogen psixogen omil psixogen omil bo'ladi psixogen omil insonni avvalgi yaya avvalgi menini distruksiyaga uchratib buzib tashlaydi masalan inson hayotida bir buzilishida u ham og'ir hayotidagi voqealarga bog'liq bir birdaniga qo'rqib ketish suvga cho'kib ketish yoki birdaniga momqaldiroq tagida qolib ketish maa ko'ryapsizlarmi bunda insonni meni o'zgarmaydi insonni meni qo'rqoq bo'lib qoladi nima deydi xarakteri boshqacharoq bo'lib qoladi lekin o'zgarmaydi endi inson churoq bo'lib qolsachi inson kal bo'lib qolsachi bu insonni organini olib tashlab o'zini majruhde islasachi yoki oyog'ini olib tashlasachi yoki aytaylik oshqozonini operatsiya qilib majbur bo'lib yarli olib tashlasachi yoki homiladorlik bo'ladigan organlarini olib tashlansachi mana shu odamlarda endi adaptativ buzilishlar paydo bo'ladi adaptativ buzilishlar o'rtacha aytaylik ikki uch oy davom etadi adaptativ buzilishni man hozir stadiyalarni aytib o'taman birinchisi qisqa depressiv reaksiya bir oygacha davom etadi bunda nima kayfiyat kamligi bu insonni ovqat yegisi yoki bironnarga qiziqishi kamligi depressiv nimalardi depressiv depressiyani kichik uh, depressiyani uh, hamma simptomlari bu <small> uh, insonda bo'lishi mumkin ya'ni o'lgisi uh, kelib ketgani uh, sharmanda bo'lgandek his qilishi uh, o'zini endi kuchayib yurishini yoki uh, hasadda yurishini uh, ko'tara olmaslik uh, ko'chaga chiqmaslik kabi qisqa depressiya bir oygacha davom etadi ikkinchisi xavotir endi depressiya xavotirli depressiv reaksiyaga aylanadi bunda uyqu buzilishlari xavotirlanib o'zini eplolmasligidan o'zini boshqachaligidan xavotirlanish masalan yuzi kuyib qolgan bo'lsa yoki aytaylik yuzi qiyshayib qolgan bo'lsa yoki hassada bo'lsa yoki birdaniga sochi oqarib ketgan bo'lsa yoki soch kal bo'lib qolgan bo'lsa yoki aytaylik pochkasini birovga buyragini kimgadir bergan bo'lsa yoki kimdandir byrok qabul qilgan bo'lsa bu ham yoki aytaylik qandli diabetga uchrab qolgan bo'lsa endi bu insonlar uyquda кошмар ya'ni qo'rqituvchi birdaniga vahimaga tushruvchi tushlar ko'rish uxlaolmaslik kayfiyati yo'qligi biron narsa ko'ngliga sig'masligi kabi holatlar bo'ladi undan keyin endi bu odam xarakteri o'zgaradi va u o'zgaradi agar bu bola bo'a maktabga borishni xohlamaydi bosh arvoq ichishi mumkin kattalar bo'lsa agressiya bilan boshqalardan alamzadalik bilan nafrat bilan gapirish masalan shifokor oyog'ini kesgan bo'lsa shifokordayoq ayb yo'q lekin uni yomon ko'rish umuman yonidagi yaxshi yurgan odamlarni ham qa ko'ziga yomon ko'rinib ketishi kabi holatlari bo'ladi endi depressiya bilan birga o'sha nevrozni og'ir oqibatlari aytaylik qo'rquvlar vahimalar insoniy uyqusizlik kabi holatlar ham kelishi mumkin hurmatli aziz suhbatdoshim meni tinglayotgan meni kanalimga obuna bo'lgan aziz insonlar sizning hayotingizda mana shu adaptativ buzilish og'ir travmalar gduchor bo'lgan insonlar bo'lsa murojaat qiling to'qson to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz telegramdan xat yozishingiz mumkin instagram youtube kanalimizga obuna bo'ling hamda doktor nuqta uz sahifasiga kirib siz bizga to'g'ridan to'g'ri savolingiz bilan murojaat qilishingiz mumkin bu insonlar albatta yaxshi yashashga loyiq va bu insonlarni yaxshi yashashi uchun mana shu ichidagi singan menani qayta tiklashga atrofdagilarni kuchi bilimi yetmaydi va albatta psixoterapevt ishlashia miyasiga yangi obraz paydo qilishiga u o'zini yangichaligni qabul qilib shundan imkoniyat topib shundan baxt topib yashashiga ishlab berish kerak albatta dimo opa maslahat bering maslahat bering deyiadi maslahat nima u psixoterapiya nima u endi bunaqa bo'ling bolalaringiz bor bolalaringizga bol qarang deb gapirilmaydi maslahatda o'sha insonni ichidagi sharmanda bo'lish obraz qiyofasini o'zini xuddi jondek hokisordek yoki xo'rlangandek miyasida paydo bo'lib qolgan obrazni o'zini umrini bir qismida bir kemtik kasalman hech kimga kerak emas hammaga og'riyga tushgan obrazlar miyada o'shanaqa qiyofa aylansan shunaqasan deyotgan bo'ladi men endi o'sha obrazni o'zgartiramiz obra'zingizni o'zgartir deb o'zgartirilmaydi obraz o'sha qiyofa o'sha insonni yaxshi yashashi uchun o'zi yangi obraz yaratadi o'sha hasani ham tashlash mumkindir yoki o'sha kal bo'lib qolgan ximi terapiydan keyin kal bo'lib qolgan bo'lsa bir kun qancha muddat ro'molda yoki parikda yurishi mumkindir mana shu obrazlarni o'zgartirish bilan birga programma qo'yish neyrolingvistik programmalash metodi hamda hamdanrs terapiya metodlari bilan e, ishlanadi albatta siz va yaqinlaringiz halovatli huzurli yashashiga e, xizmat qilish uchun mana shu kasbdamiz murojaat qiling e, yengillik halovat huzurli kunlarga qadam qo'ying